Ma devo una settimana, torta, otto sali, otto barecca, bulle. Ma no, torta, via, vai te la dai, torta la settimana. Kaçça bol bakın? 42 milyon bu. 200 milyon kem 42. Bu diğer 40 milyon 800. Ha, şuna kabul. 41 milyon 800 ge. Tortası bir yerde baraka bol bana. Gap borcu bana. Maşa akamız oldu da her doyum gidik. Maladeyiz maladeyiz. Okay. Baraka topuyla okey iş kılıp. Bu da okulası. Tortası yani boyları yani kaçça bir? Buru 50 bora. Şuna kabul. Buru 50. Bu da okulası. Yan yol ot bozordu. Baraka zor bu. Xudo xolisa bugun bozor zo'r bo'ldi-da. Zo'r bo'ldi. Bemalol kelinglar, akalar, qiziqqanlar. Mana, bemalol kelib savdo qilishlar mumkin. Xudo xolisa bozor zo'r bo'ldi. Poka charchamang, bozoringizni bersa ko'ringlar, xayr sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum hurmatlar. Grip bora bu aka? Yoshi to'lganmi? Yoshi to'lganmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nar qanaqa bo'ldi narxlar? 6 million taqilyapti aka. Qanchada? 16. Qanasiga? 13 qilyapti. 2 ta kotani 16 qildir, 2 kishini 13 qildi, bermadi dedi. Qayrimonlar aka? Qayrimonlar? Sirdaryoniki. Sirdaryo olib keldi. Gap yo'q ekan. Mollar bilan ko'rishlar mumkin, Green Ford buqalari. 16 dan berishmaydi. O'zi qancha so'rayapsiz? 18 dan so'rayapmiz. 18 dan? 18 dan so'rashyapti ekan, 16 dan 13 dan berishmadi. Qiziqalar nomer qoldiramiz do'stim. Charchamang bozorlarni bersa, kuning xayrli bo'lsin. Sizlar bilan shunda sotamiz. Aka bu sotildimi shep? Qancha so'rasiz aka bunga? Aytaman, to'g'ri. Turbaga baylamasiz aka, turbaga. Hozir chiqib ketdim. Raqim ham bor, raqimni ham jo'natib bergan shuni. Qancha bo'ldi aka? Ha, qo'y. 15 million 200 ming 100 bo'ldi. Bu sotilmadi? Yo'q, sotilmadi. 15.5 bo'lsa beraman deyapti. Ha, 15.5 bo'lsa beraman. Gap yo'q. Bozor ekan. Sementdan chatishmi deyman? Chatish, chatish. Zo'r ekan. Charchamanglar bozorlarni desak.